Massaj, фитобочка uchun 10% скидка. Murodov TV nomidan kelganlarga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bu metro Tubliston 4-выход dan shunday chiqib kelasizlar. Sizlarga hozir zo'r joyni ko'rsataman. Mana bu salon красота. Hozir ichiga kirib batafsil sizlarga tushuntiramiz. Bizlarda парикмахерский мужская zona. Va bugun mehmonda bizni Zaman Pro, yana Alloyor do'stimiz shu yerda. O'zi красавчик, yana красавчик bo'layin deb kelyapti. Любой nimada stilda. Assalomu Va bu alaykum. yerda Ulug'bek. Ulug'bek ayna. Qandaysiz, ayna? Zo'rmisiz? Shukur, men o'chirda turman. Bu yerda taniganlar, bu odam taniganlar taniydi, tanimaganlar endi taniydi. Shu YouTube'da, TikTokda, Instagram porlatgan odam mana shu bular. Ulug'bek va Maftuna desa, biz tanimagan odam bo'lmasa kerak. Qani, siz ham bir to'rtta gapiring. Assalomu alaykum. Qaysi kanal? Murodov TV. Murodov TVning muxlislari. Barcha ham o'zim muxlislarim, shu yerda turgan tanish bilishlar muxlislari. Общий hammaga salom. Nasib qilgan bo'lsa, mana shu yerda salon ekan, yana chashka sepadigan yer ekan, mol hijama edi. Ha, hijama bor, massaj bor. Massaj bor ekan. Qizlarga ham Bemalol полный. Kelib turib o'zlaring qo'shaylik desang bo'ladi ekan. Hozir mana qarangda, to'ylar boshlanyapti, konsertlar bo'lyapti. Shunday kelsangiz, чистка лица kosmetologik uslubda ham ochganmiz. Betingiz chiroyli qilib, shunday bashara brend bo'lib chiqasizda bu yerda. Bo'ldi, tamom, undaga konsert qo'yaman. Bugun xudo xohlasa jonli ijroda bitta qo'shiqni aytadi. Shu YouTube'da inshaalloh porlatadi degan. Hay, biz gapni ko'paytmaylik, bu yoqlarni ko'rsataylik. Bu yerda женский zona, hozir qizlarimiz ishlayapti. Чистка лица, qosh, ko'z bu yerda. Ha, bu yoqda keyin ko'rsatamiz. Ha. Ayollarga tegishli. Erkaklarga bir Bu yer массажный комната miz. Ayollar uchun, erkaklar uchun hamma Массажный sharoitlar bor. комната. Ha. Дальше ketsak, bu yer фитобочка, hijama, massaj. Kirib ko'rsataylik, Kiring, лучше, ha. ha. Ha, бочка ga tushasiz. Бочка ni biladi ko'pchiliklar nimaga keraklisini. Bu бочка ng bilan foydasi juda kattada. Yana banka qo'yadi deydi. Nima Bu deydi yerda ichida? Banka hijama qiladi. Hijama deydi. Hijama, ha. Keyin yana biz бочка не только kirgizib qo'yamiz. Бочка ga специально shunday заказ qilingan narsalarimiz bor. Dorilar mana. Чтобы bir odam kelsa, masalan, klient keladi, men shu yerim og'riydi, shunday nelarim беспокоить qiladi desa, shunga qarab biz shunday dorilarni shuni ichiga tayyorlaymiz. O'tirib O'zi bemalol- bularning специальный shunday analari bor. Agar sizning belingiz og'risa, belga отдельный analari bor. O'simta mana shu, короче, tashlaydi. Sizni qayeringiz og'riyapti, agar kelib aytsangiz, shunga qarab muolaja qiladi. Xo'p, yana bankalarni qanday qo'yasizlar sizlar? Bankalarda buna doktorning nimalari, plakatlari bor. Yanadan qanday kelib klient so'rasa, shunday qo'y desa, unda doktor aylanamiz, shunday qo'yib- Hoji aynadan assalomu alaykum, hoji aynan. Zo'rmisiz, aka? O'zingiz bir batafsil tushuntirib bering. Nimani tushuntiray, aka, sizga? Qarang, birinchi очередь da shu aksiyani gapiring. Aksiya qanday bo'ladi bizning подписчик lar uchun? Ana shu aksiyadan birinchi gapiring. Shu musofirlarga shunday foydasi bo'lsin. Shu bizning videoni ko'rgan odam shu yerga kelsinda. Avvalo assalomu alaykum. Shu akamning подписчик lariga, Murodov TVning подписчик lari. Murodov TVning подписчик lariga, shu akamning muxlislariga. Agar shu akamning muxlislari kimiki shu g'aribda bo'lsa, marhamat, metro To'plisdan, to'rtinchi выход, 20 metr metrodan jirgandan keyin salon красоты, studiya massaj. Mana shu yerga kelasizlar. Bizda mana hijomalar, лечебно оздоровительный massaj, klassический massaj, limfodrenajный massaj hamda hijomalar bo'ladi. Shu hijomalarda, akajon, aynan hijoma kitobimiz bor. Kimning qaysi kasallik ustidan жалоб bilan kelsa, biz ham shu hijomalarni shu kasalligini ustidan o'tkazamiz. Mana hijoma kitobimiz, mana hijoma kitoblarimiz, mana hammasi agar o'qishni biladi. Mana qaysi endi bu yosh bolalar, mana tablarzasi borlar uchun, mana bo'g'im dard. Основной mana shu yerda sovuqda yurganlar 90% bo'g'im dard bilan keladilar. Mana bo'g'im dardlarga qarshi hijoma qayerlardan qo'yiladigan точка lari bor. Nima, mana revmatizm bo'yicha qayerdan nima qilish kerak, qanday hijoma qilish kerak, shular. Yana sunnati payg'ambari, ko'plar sunnati payg'ambari uchun keladi. Payg'ambarimizning sunnati qanday sunnat, payg'ambarimiz sunnatini ham bizga ham shu sunnatni qilingizlar deb. Bu payg'ambarimiz 1450 yil oldin mana shu qon oldirishdan anaqanda. Buning foydasi bilganlar biladi, bilmaganlar endi bilib oladi. Mingdan bir dardga davo degan. Mingdan bir dardga davo. Aziz obunachilar, xo'p, ekranlarga shunday raqamlarni qoldiramiz. Shunday agar adreslarni topolmasangiz, shunday bitta telefon qilasiz, o'zi xo'jayinlar yo boshqa bu yoq keladi, qiladi, ko'taradi. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Kelingizlar do'stlar, kutib qolamiz. Hammalaringizni kutib qolamiz. Biz sizlarning xizmatlaringizdan. Adreslar yana bir marta aytib o'tamiz. Metro Teplisdan 4-vaqtdan shunday chiqasiz, 20 metr yursangiz shu yerda. Hay, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kelgusi videolargacha ko'rishguncha. Massaj фитобочка uchun 10% скидка. Murodov TV nomidan kelganlarga. Necha kun скидка bo'ladi? Sizning nomingizga kelgan odamning hammasiga qancha necha kuni bo'lsa kelaversin. Скидка bor.